Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Darslarimizga xush kelibsiz. Darslarni boshlashdan avval eslatib o'taman, bizning asosiy sahifamiz python.sariq.dev. Demak, ana shu sahifaga kirib, qo'shimcha ma'lumotlar olishingiz mumkin. Har bir darsimiz uchun alohida vazifa, topshiriqlar va ularning yechimlarini ham ko'rishingiz mumkin. Darsimizni boshlaymiz. Bugungi darsimizda biz o'zgaruvchilar haqida gaplashamiz. Python'da turli xil o'zgaruvchilar yaratishimiz mumkin. O'zgaruvchilar esa o'z navbatida bu turli ma'lumotlarni saqlash uchun kompyuter xotirasidan ajratilgan joy. Demak, bu o'zgaruvchilarni yaratib, ularga nom berishimiz mumkin va ularning ichida turli ma'lumotlarni saqlashimiz mumkin. Demak, buni ko'pincha dasturlash tillarini o'rgatayotganda yaxshi tasavvur hosil qilish uchun qandaydir bir quti sifatida tasavvur qilishni o'rgatishadi. Demak, tasavvur qiling, sizning uyingizda bir qutucha bor. Qutining ichiga siz nimadir kerakli ma'lumotlarni soldingiz va ustiga, demak, qutining ustiga bir chiroyli nom yozib qo'ydingiz. Keyingi safar mana shu qutiga murojaat qilganingizda uni oson topish uchun. Demak, bu yerda biz mana boshda ko'rib turibsiz, kodimizda biz ism degan o'zgaruvchi yaratdik. O'zgaruvchi yaratish juda ham oson. Demak, birinchi o'zgaruvchining nomini yozamiz. Mana ism bu o'zgaruvchimizning nomi. Barobar belgisini qo'yamiz va uni ichida saqlamoqchi bo'lgan ma'lumotimizni yozamiz. Birinchi qatorda bu yerda biz ism degan o'zgaruvchi yaratdik va uni ichida Abdulloh degan matnni saqladik. Mana joylab qo'ydik. Ikkinchi o'zgaruvchimiz mana bu yerda ko'rib turibsiz, yosh degan o'zgaruvchi yaratdik va ana shu yosh degan o'zgaruvchiga bu safar, demak, 25 degan sonni saqladik. Demak, o'zgaruvchilar turli xil ma'lumotlarni saqlashi mumkin. Matnlarni, sonlarni, butun sonlarni, bo'lish mumkin onlik sonlar. Keyinchalik ko'ramiz, turli xil, misol uchun, ro'yxatlarni saqlash mumkin va hokazo. Demak, o'zgaruvchilarning ichida juda ko'p narsalarni saqlash mumkin. Biz hozircha, demak, birinchi o'zgaruvchida matn saqladik, ikkinchi o'zgaruvchida esa 25 degan sonni saqladik. Ana endi keyinchalik bizga mana shu o'zgaruvchilar kerak bo'lganda, ularga to'g'ridan-to'g'ri ularning nomi bilan murojaat qilishimiz mumkin. Misol uchun, men endi ism degan o'zgaruvchini konsolga chiqarmoqchi bo'lsam, mana print ism deb yozaman. Yosh degan o'zgaruvchini konsolga chiqarmoqchi bo'lsam, print yosh deb yozaman. Hozir mana shu kodimizni bajaradigan bo'lsak, o'ng tarafda konsolda mana Abdulloh va 25 degan yozuvlar konsolga chiqdi. Xo'sh, bu yerda nima bo'ldi? Mana print ism deganimda, demak, print dedim va o'zgaruvchining nomini berdim. Bu nima degani? Mana shu o'zgaruvchida, demak, ism deb nomlangan o'zgaruvchini ichida saqlangan ma'lumotni konsolga chiqar deb, demak, men buyruq berdim. Mana shu buyruq bajarildi. O'ng tarafda mana ko'rib turibsiz. Xo'p, o'zgaruvchi deyilishiga sabab bu o'zgaruvchilar, demak, o'zgarishi mumkin. Istalgan payt biz o'zgaruvchini ichidagi, demak, qutini ichidagi ma'lumotni o'zgartirishimiz mumkin. Bu o'zgaruvchining nomi o'zgarmaydi, lekin uning ichidagi ma'lumot o'zgarishi mumkin. Mana misol uchun mana bu yerda biz boshida keyingi kodimizga e'tibor beraylik. Mana bu kodga e'tibor beraylik. Mana bu kodimizni o'chirib turaman vaqtinchalik. Mana ko'rib turibsiz, biz o'zgaruvchi yaratdik, ism va unga, demak, Abdulloh degan matnni joyladik. Mana undan keyin agar biz print ism qilsak, bu yerda, demak, Abdulloh degan nom chiqish kerak. Undan keyin esa, demak, 7-chi qatorda biz xuddi shu o'zgaruvchiga endi Muhammad degan ismni joylab qo'ydik. Demak, o'zgaruvchining ichiga endi biz yangi matn joyladik. Ana keling, bu kodimizni bajaradigan bo'lsak, mana o'ng tarafda ko'rib turibsiz, avval Abdulloh, keyin esa Muhammad ismi chiqdi. Demak, endi ism degan o'zgaruvchiga, o'zgaruvchining ichida Muhammad degan ism saqlanyapti. Agar men mana bu yerda qaytadan misol uchun print ism desam, konsolda mana Muhammad degan yozuv chiqdi. Agar men ismni yana o'zgartiradigan bo'lsam, misol uchun bu safar barobar deymanda Anvar deyman. Xo'p, Anvar dedim. Mana endi print ism desam, mana endi ism degan o'zgaruvchining ichida Anvar degan matn saqlandi. Esingizda bo'lsa, biz Spider bilan tanishganimizda mana bu yuqorisida turli xil foydali ma'lumotlarni ko'rsak bo'ladi degandik. Shu jumladan mana bu yerda mana variable explorer degan narsa bor. Bu bizni o'zgaruvchilarimizning ro'yxati. Mana bu yerda ko'rib turibsiz, hozir bizni dasturimizda ikkita o'zgaruvchi bor. Birinchisi ism, uning turi str degani string, ya'ni matn degani. Demak, bu o'sha matnni hajmi, demak, ichida bitta narsa saqlanyapti va ichidagi o'sha qiymati. Hozir mana shu ism degan o'zgaruvchining ichida Anvar degan matn saqlanyapti. Yosh degan o'zgaruvchining ichida esa 25 degan son saqlanyapti. Misol uchun, agar men mana shu yosh degan o'zgaruvchini hozir o'zgartirsam, keling, mana yosh barobar, demak, 36 deydigan bo'lsak, mana endi yuqorida e'tibor bering, bu o'zgaruvchining ichidagi qiymat ham o'zgardi.
Xo'p, o'zgaruvchilar bilan ishlaganda juda ham muhim narsa ularga chiroyli nom tanlash. Ya'ni o'zgaruvchi tushunarli bo'lsin. Mana misol uchun mana bu pastdagi agar kodga to'g'ri bersangiz, men a barobar 6, b barobar 7 deb ketganman. A nima, b nima mutlaqo tushunarsiz. Demak, iloji bo'lsa, o'zgaruvchilarga odatda misol uchun chiroyli nomlar bering. Yoki bo'lmasa mana bu yerda misol uchun s deganmanda a bilan b ni qandaydir bir ifoda qilib yozib qo'yganman. Bu degani demak, o'zgaruvchiga faqatgina to'g'ridan to'g'ri qiymat emas, balki ifoda ham berish mumkin. Ya'ni agar bu yerda to'g'ri bering, a barobar 6, b barobar 7 deganman. Keyin esa mana bu yerda s barobar 6 qo'shib 7 va uning kvadrati deganman. Buni o'rniga biz mana bu yerda demak a b a qo'shib b va uning kvadrati ham deb yozsak ham bo'ladi. Keling mana shu kodni bajaraylik. Mana bajarganimizda qiymat 169 chiqdi. Bu yerni tozalaylik, yana bir marta bajaradigan bo'lsak, mana Abdulloh Muhammad 169 deb chiqdi. Demak, bu 169 bu sening qiymati. Demak, o'zgaruvchiga biz nafaqat to'g'ridan-to'g'ri qiymat, balki qandaydir bir ifodani ham berishimiz mumkin. Bu yerda mana ifoda bu, mana bu arifmetik ifoda bo'ldi. A qo'shib b ning kvadrati degan arifmetik ifoda bo'ldi. Yuqorida aytganimizdek, mana shu o'zgaruvchilarga biz chiroyli nom tanlashimiz kerak va shuningdek o'zgaruvchilarga nom berishda o'zining qonun qoidalari bor. Ana shu qonun qoidalariga e'tibor qilishimiz kerak. Men bu qonun qoidalarini o'zimizning mana bu python.com sahifasida qoldirganman. Mana bu sahifamizga kirsangiz, mana o'zgaruvchilar degan joyda pastroqda mana o'zgaruvchilarni nomlashdagi turli xil qonun qoidalarini keltirganman. Mana shularga amal qiling. Misol uchun o'zgaruvchi nomi harf yoki pastki chiziq bilan boshlanishi kerak. Demak, o'zgaruvchini biz son bilan boshlashimiz mumkin emas. Yoki bo'lmasam, o'zgaruvchi nomida faqatgina lotin alfbosi harflari qatnashishi kerak. Demak, bu ham juda muhim. Demak, o'zbekcha harflarni ishlatishimiz mumkin emas. Lotin alfbosidagi harflar yoki raqamlar qatnashishi mumkin va pastki chiziq qatnashishi mumkin. O'zgaruvchida bo'shliq bo'lishi mumkin emas. Demak, o'zgaruvchida deylik, o'zgaruvchi ikkita so'zdan iborat bo'lsa, bu ikkita so'zning o'rtasini bo'shliq bilan ajratish mumkin emas. Uning o'rniga pastki chiziq qo'ysak to'g'riroq bo'ladi. Misol uchun men agar mana bu yerda yangi o'zgaruvchi yaratsam, ism Sharif deb yangi ism o'zgaruvchi yaratsam, bu yerda e'tibor bering, ism va sharif so'zlarining orasini pastki chiziq bilan ajratdim va misol uchun mana shu yerda men barobar deyishim mumkin endi Anvar Narzullayev deb o'zimni ismini berib qo'yishim mumkin. Xo'p. Mana shunga o'xshagan o'ziga yarasha qonun qoidalari bor. Shuningdek, mana o'zgaruvchi nomida katta va kichik harflar turlicha talqin qilinadi. Bu degani, agar men misol uchun mana bu yerda boshqa o'zgaruvchi yaratsam, ism deb yaratsam, xo'p, yaratmasdan turib avval mana bu yerda keling, mana bunday komanda beraylik, print ism desak, bu bizga xato beradi. Endi qarang, mana bu xatoni o'qiymiz. Name error deyapti. Va mana buni agar ingliz tilidan tarjima qiladigan bo'lsak, name ism is not defined. Ya'ni aytadiki, bu ism degan o'zgaruvchi yo'q deyapti. Sababi biz mana bu o'zgaruvchini yaratganimizda, demak, boshdagi i harfini kichkina harf bilan yozgan edik. Shuning uchun e'tibor bering, katta va kichkina harflar turlicha talqin qilinadi. Shuning uchun buni to'g'ri yozish uchun print ism deb yozishimiz kerak bo'ladi. Umuman olganda, demak, mana bu yerda qo'shimcha qoidalar bor. Demak, o'zgaruvchilarni yaratganda kichik harflardan foydalaning, ya'ni katta harflarni yozmang. Bunga hech qanaqangi taqiq yo'q aslida, lekin keyinchalik biz ko'ramiz, katta harflardan boshqa joylarda bir foydali yo'llardan foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Undan tashqari, demak, avval aytganimizdek, o'zgaruvchilarga o'zingiz kelajakda tushunadigan bir nom bering. Misol uchun mana bu yerda men boy aytib bergan bo'lsangiz, yosh barobar 25 deb berdim. Buni o'rniga agar men y barobar 25 deb qo'ysam, keyinchalik bu nima ekan deb o'zimni boshim qotishi mumkin. Shuning uchun o'zgaruvchilarga bir kelajakda ham o'zingiz ko'rganingizda tushunarli bo'ladigan nom bering. Shuningdek, Python'ni o'zida bir ishlatiladigan so'zlar bor, funksiyalar bor. Ana shu so'zlardan foydalanuvchi o'zgaruvchi sifatida foydalanish mutlaqo mumkin emas. Misol uchun mana deylik, bu so'zlarni biz mana bu yerdan ko'rishimiz mumkin. Help deb the keywords deb yozamiz. Mana bu so'zlarni ko'rib turibsiz, mana bu so'zlar ro'yxati. Mana shu so'zlardan biz o'zgaruvchi sifatida foydalanishimiz mumkin emas. Mana misol uchun mana bu yerda for degan so'z turibdi. Demak, hozir bundan chiqib ketaylik mana. Agar men aytsam for barobar 5 deb bossam, u aytadiki xato deydi. Demak, mana bunday o'zgaruvchi yaratish mumkin emas. Sababi for so'zi bu Python ichida ishlatiladigan so'z, o'zining maxsus komandasi. Shuning uchun biz bu so'zdan o'zgaruvchi sifatida foydalanishimiz mumkin emas. Demak, bugun o'rganmoqchi bo'lganimiz mana shu o'zgaruvchilar haqida edi.
o'zgaruvchilarni nomlash va o'zgaruvchilarni yaratish haqida gaplashdik. Sahifamizga o'tsangiz, bu yerda men bir necha mashqlar berganman. Mana shu mashqlarni bajarib ko'ring va pastida mana ko'rib turibsiz, javoblari ham berilgan. Agar mashqlarni bajarishga qiynalsangiz yoki umuman bajarganingizdan keyin o'zingizni, javoblaringizni bizdagi berilgan javoblar bilan solishtirib ko'rishingiz mumkin. Darsimizga mana shu yerda yakun yasaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat.